forex bu xalqaro valyuta almashtirish bozoridir va unda qatnashuvchilar sotib olish sotish almashtirish va valyuta spekulyatsiyasi bilan shug'ullanishadi orek bozorining asosiy qismini yirik xalqaro banklar qolgan qismini esa tijorat kompaniyalari markaziy banklar investitsiya boshqarish firmalari ench fondlar va individual savdogarlar tashkil qiladi valyuta bozori bir kunlik aylanmasi tranzaksiyalar hajmi yetti trillion aqsh dollaridan oshadi va bugungi kunda eng katta pul aylanadigan moliyaviy bozor hisoblanadi dunyoda yuzdan ortiq rasmiy valyutalar mavjud biroq xalqaro valyuta savdolari va to'lovlarning aksariyati aqsh dollari yaponiya yenasi va yevro yordamida amalga oshiriladi aqsh dollari eng ko'p sotiladigan valyuta bo'lib barcha savdolarning sakson foizini tashkil etadi ikkinchidan valyuta savdolarining o'ttiz bir foizini tashkil etuvchi yevro uchinchisi o'n to'qqiz foizini yaponiya yengashi hisoblanadi bu raqamlar yuz foizlik sistema bilan belgilanishni tashkil etmaydi chunki har bir valyuta operatsiyasining ikki tomoni bor boshqa mashhur valyuta savdo vositalariga buyuk britaniya funt sterlingi avstriya dollari shveytsariya franki va kanada dollari kabilar kiradi uchun turli xil valyuta juftliklari bo'lganligi va ularning hammasi o'zlarining kelib chiqishi asosiy xususiyatlarga ega bo'lgani sababli ma'lum bir guruh investorlari va treyderlarni jalb qiladi